Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizmi, aziz vatandoshlar? Mana bugun so'm yo'lida metraj magazinini обзор qilamiz. Bu yerda arzon poplinlar. Metri 12 ming so'mdan bo'ldi. Eni enlik 1,5 metr eni. Do'kon ichiga kirib borishimiz. Bu yerda paxtalik satinlarimiz. Eni 1,60 lik hiblik satinlar. Dasturxonlarimiz. Kremplinlarimiz bor. Eni 1,60 lik. Постельный бельё larimiz komplekt, простыня, полотенечник, наволочка lar. 2 kishilik, 1 kishilik hammasi. 2 kishiliklarimiz 80 ming so'mdan komplekt, 9 ponli, 1 kishiliklarimiz 45 ming so'mdan. Mana bu yerda komplekt готовый. Qavilgan ko'rpalarimiz 120 ming so'mdan boshlab 280 ming so'mgacha. Sifatiga qarab. Постельный бельё metrajlarimiz bor. Metr 8 ming so'mdan boshlab 25 ming so'mgacha. Har xil turdagilar bor, kelaverasizlar. Maishiy materiallarimiz, trikotajlar. 240 lik satinlarimiz. Klyonkalik dasturxonliklarimiz metr 17 ming so'mdan, eni enlik 1,60 eni. Poplinlarimiz, adyollik materiallarimiz hammasi bor. Tuya ko'rpalar bor, optimga 200 ming so'mdan qilib beramiz, 2 kishilik, 220 ga 2 metr razmerli. Adyollarimiz bor, 250 ming so'mdan 350 ming so'mgacha, качество siga qarab kelaverasizlar. Endi 220 lik dasturxonlarimiz metr 12 ming so'mdan, eni 220. Dubay baxmallarimiz zarliklari 20 ming so'mdan, eni enlik 1,60 eni. Stikloniy laminat klyonkalarimiz 10 ming so'mdan 15 ming so'mgacha bor. Eni 1,40, 1,60, 2 metrliklari bor. Xo'sh, manzilimiz 45-aptekaning oldida, So'm yo'lida. Boshlanish do'kon. 20 yo'li, eski 20 yo'l chorrahasi. Kelaverasizlar. Poplinlarimiz ham bor. Zarlik, bezar, aralash har xildan. Satinlarimiz ham bor, arzon satinlar.